Avvalambor assalomu alaykum hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Mana bugun Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Qurbon Qashqar qishlog'ida joylashgan kattagina molxonamizni sizlarga qisqachagina video obzor qilib beramiz. Bu molxonamiz sotiladi. Umumiy yer maydoniga keladigan bo'lsa 21 sotik yer maydonimiz, 21 sotik huquqiy hujjatlarga asosan 21 sotik bo'lib, zahvati примерно zahvati 9 sotik zahvatimiz mavjud. Jami 30 sotik bo'ladi bu joyimiz. Narx-navosi keladigan bo'lsa $40,000 narx aytishyapti. Albatta kelishiladigan holati bor. Bu joyda 40 ta mol sig'ishlik uchun molxonamiz ham mavjud va orqa taraflarimizda 7 xona bir shu chorvalarga qarovchi insonlar uchun yashash uchun sharoitlarimiz ham mavjud. Bu joyda albatta elektr energiyasi yetib kelgan. Bu joyga elektr energiyasi muammo yo'q. Suv, ichimlik suvlari uchun ham va chorvalarning ichimlik suvlari uchun ham sharoitlar barchasi qilingan. Kimga qiziq bo'lsa, shaxsan kelib ko'zlaring bilan ko'rib baraka qilishliklari mumkin. Bu joyni ko'plab shunaqa molxona qidirib yurgan do'stlaringga jo'natib qo'yishni iltimos qilamiz va obuna bo'lishni unutmaysizlar degan umiddamiz. Like, comment shu joyni shunaqa joy qidirib yurgan insonlarga jo'natishni iltimos qilamiz. Sizlarga qisqachagina video obzorni boshladik. Qani ketdik. Bu molxonamizning ko'rinishi, ichkari ko'rinish. Примерно bu tarafga 20 ta, bu tarafga 20 ta 40 ta mol sig'adi. O'rtada xot, ro'para qismida ham eshik bor. Albatta derazalari polni qurilishimiz pishgan bo'lgan. Tepalar, yopmalar yaxshi sharoitda. Bu tarafimizda как положено hammom или tualet qurilgan. Bu tarafda ham kirish eshiklarimiz bor, elektr toklari mavjud. Bu tarafda ham kirish eshigimiz bor. Tayyor sharoit qilib qo'yishgan. Umumiy tashqari tarafdan ko'rinishi molxonamiz, albatta orqa eshik. Bu joyda kattagina, kengina joyimiz ham mavjud. Bu hovli qismimizni albatta ko'rsatib o'tamiz. Eslatib o'tamiz, barcha tomoni zabor bilan o'ralgan. Barcha tarafi shlakablokli zabor bilan o'ralgan. Bu tayyor molxonamizning ko'rinishi. Ro'para qismida 7 ta yashash xonamiz mavjud. 7 ta yashash xonamiz ro'para qismida. Bu joyda bitta ayvon sopa qilib qo'yilgan, suv to'planish uchun yama qilingan. Bu joyda bitta eshigimiz mavjud, albatta tashqi eshik. Ro'para qismida bitta kichkina kirib chiqishlik uchun eshigimiz mavjud. Umumiy yer maydoniga keladigan bo'lsak, 21 sotik. 9 sotik zahvatimiz ham mavjud. Jami 30 sotik bo'ladi. Bu suv uchun yama qilingan. Albatta nimalarni, ro'paradagi binolarni, ichki qismlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Bu kirish qismi, kirganimizda o'rta koridor, tepalarga plita bosilgan. Bu tarafda ikkita xonamiz mavjud. Misol oshxona, bu yotadigan bir xona qilsa bo'ladi. Va bu tarafimizda ham xonamiz mavjud. Chiqib ko'ramiz tashqarilarni ham. Bu tarafda ham 3 ta xonamiz mavjud ekan. Kimga qiziq bo'lsa kelib shaxsan ko'zlaring bilan ko'rib baraka qilishliklaring mumkin. Albatta kadastr hujjatlari mavjud. Bu joyga bitta ayvon ham qurishgan va ro'para molxona qismimizning ko'rinishi. Bu ko'chamizning ko'rinish qismi. Albatta bu tarafda arig'imiz mavjud suv uchun. Atrofimiz ko'rib turibsizlar, polni atrofimiz mevali bog'lar. Bu mavjud o'sha 7 ta xona binomiz va kelish yo'limiz. Kelish yo'limizni bu taraf qismida ham ichimlik suvlari uchun sharoitlar bor. Atrofimiz polni dala, ekin maydoni. Bu joyda hali mol boqishlik uchun muammo bo'ladigan albatta holati yo'q. Problema qiladigan qo'ni qo'shnilar holatimiz yo'q.
Kimga qiziq bo'lsa, kelib shaxsan ko'zlaring bilan ko'rib, baraka qilishliklaring mumkin. Yuridik manzilni eslatib o'tamiz. Bu joy Uchko'prik tumani Qurbon Qashqar qishlog'ida joylashgan. Huquqiy hujjatlarga asosan 21 sotikni egallab turgan va 9 sotik zahvati bo'lgan, jami 30 sotikli molxona bu hujjat bo'lgan joyimiz sotiladi. Noturar holatda, albatta elektr toklari kirgan, suv uchun sharoitlar qilingan. Do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. Hali bundan-da ko'p obzorlar qilib berishga harakat qilamiz. E'tiborlaring uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.